Barchaga assalomu alaykum. Demak, bugun sizlar bilan kvadrat funksiya mavzusini boshlaymiz. Usmonov kitobidan 39-paragraf. Taxminan 2 yoki 3 ta qismdan iborat bo'ladi mavzuyimiz. Bu degani kengroq o'tilishi kerak mavzu va murakkab mavzularimizdan bittasi, ya'ni ko'p abituriyentlar qiynaladi degan, nimagadir tushunmaydigan mavzulardan bittasi shu. Lekin qo'rqish kerak emas. Boshdan bosh ko'p aytaman sizlarga, boshdan bosh yaxshi harakat qilsanglar o'rganishga tushunaman deb qarab tursanglar tushunasizlar. Kimlardandir eshitgan gapinglarni eshitib ya bu mavzu qiyin, o'rtog'im faloncha aytgandi menga qiyin mavzu, ishlamaysan baribir, tashlab ket deganlar gapini eshitgan bo'lsangiz, qop ketadi shu bilan. Boshidan o'rgana olaman, normal mavzu, harakat qilsa o'rganadigan mavzu deb turib, tabiiy qarasanglar o'rganib ketasizlar. Tushundinglar-ya? O'shaning uchun boshda o'quvchiga g'alati tuyuladi, shu bilan bo'ldi, o'qimayman deb tashlab qo'yadi-da, qop ketadi, shu bilan qiyin bo'lib qoladi. Boshdan harakat qilamiz o'rganishga. Demak, boshladik. Nimani bilishimiz kerak? Ax kvadrat plus bx plus c. Mana shu ko'rinish kvadrat teng nima deylar desinglardan. Xo'p, kvadrat teng nima deylar va mana shu kvadrat tenglamamizni oldiga y barobar degan ifodani yozib qo'ysak, kvadrat funksiya bo'lar ekan. Tushunali? Kvadrat funksiyaning ko'rinishi qanaqa bo'lardi desam, ax kvadrat plus bx plus c derkan sizlarda, i bu kvadrat teng nimaniki emasmi desam, ey ustoz, oldida y barobari bor desanglar bo'ldi. Tushundinglar-ya? Barobar 0 bo'lsa kvadrat teng nima bo'lar desinglardan. Bu barobar nima bo'lar ekan bunda? Y bo'lsa kvadrat funksiyaning ko'rinishi bo'lar ekan. Tushunarli? Xo'p, kvadrat funksiyada o'sha hali ham abcslar, koeffitsientlar, boshqa-boshqalar. Bugun sizlar bilan birdaniga birinchi dars grafik chizishni o'rganmaymiz. Shunchaki uning parametrlarini o'rganib chiqamiz sekin-sekin. Tushunarli? Kitobimizdagi aynan birinchi savolga moslashtirib tushuntirishga harakat qilaman. Ochig'i, balki ikkinchi qismda to'liq grafikka o'tamiz. Grafik qanaqa chizilar? Chizmani ich-ichigacha kirib, uni o'z chorog'ligi qanaqa bo'ladi? Asimmetriyasi, simmetriyasi nima bo'ladi uni? Uchi va hokazo hokazo. Ular hammasini keyingi darsda gaplashamiz. Bugun sal boshlang'ich qismini, chizmasiz harakat qilishga harakat qilamiz. Ketdik. Xo'p. Birinchi savolda aytayapti. X ning qanday qiymatida? Y teng x kvadrat minus x minus 3 funksiya, kvadrat funksiya minus 1 ga minus 3 ga teng qiymatni qabul qiladi. Diqqat qilinglar. Mana shu berilgan funksiya minus 1 ga minus 3 ga. Xo'p, keyingisi minus 13 taqsim 14 ga va hokazo. Minus 5 ga teng qiymatni qabul qiladi deyapti. Hozir sekin tushuntirishga harakat qilaman. Qaranglar. Nimani so'rayapti? X ni? Hozir so'zma so'z yozing. Qiymatni qabul qiladi. Qiymat degan so'zga e'tibor beringlar. Qiymat degani bu y degani. Tushundinglarmi? Nima degan ekan? Qiymat degani bu y degani ekan. Oddiy gap bilan aytganda x ga qanaqa son qo'ysang uning qiymati, qiymat degan mana bu javobi minus 1 chiqadi deyapti. Minus 3 chiqadi deyapti. Tushunyapsizlarmi? Qaranglar. Bu degani mana bu sonlar y ni sonlar ekan. Y nechiga teng bo'lgan ekan? Y ga minus 1 qo'yamiz. Tushunarli? Yozaman x kvadrat minus x minus 3 barobar. Mana barobarmi? Bu tarafdan barobar qo'ysam zarari yo'q. Nimaga? Nima bo'lib qoldi qaranglar? Kvadrat tenglam faqat o'ng taraf nima bo'lishi kerak? 0 bo'lishi kerak. X kvadrat minus x minus 3 plus 1 bo'lib o'tadimi? Barobar 0 ga. X kvadrat minus x minus 2 barobar 0 degan misol bo'lar ekan. Mana shu misol ishlab qo'ysanglar bo'ldi. Qaytaraman shart. Mana misol beryapti, x so'rayapti. Kimdir aytadi, ustoz x topolmayman chunki mana bu yerda qanaqadir son turardi har doim bir tarafda. Ikkita harfku deydi, to'g'rimi? Eng oddiy yo'li mana berilgan son mana shu harfni y ning o'rniga kelar ekan. Nega x ga emas desa qaranglar. Hozir kelishdik qiymati degan so'z nimani bildirar ekan bizga? Y ni. Ya'ni y lari mana shu raqamlar bo'lgan ekan deb aynan bir dobar qo'yibman. Keyingi misolda kimdir minus 3 boradi. Keyin buni, ya'ni birinchi misol bu, ikkinchisi, uchinchisi ketgan misollar. Bittasini ishlayapmiz hozir, tushunarli? Olib borib qo'ydim minus 1 va nimaga o'tdimmi? Kvadrat teng nimaga? Kvadrat teng nima? O'ng tarafi 0 bo'lardi, mana yozib oldim. V tesinglardan o'tdik-ya uni oldingidan, juda ko'p o'tdik. Ancha muncha tajriba bor. Mana bu ko'paytmani beradimi o'ng taraf? Nimaga teng? 2 kara 1 deb tursam tushundinglarmi yo'q? Yig'indisi plus 1 mi minus 1 mi?
plus bir. Qaysi biriga qo'yaman minusni? 1 ga. To'g'rimi? O'shanda plus 1 degan javob chiqadi, to'g'rimi qo'shsa? To'g'rimi? Xo'p, endi qaranglar. Mana bu x nima? 1. Mana bu x nima? 2 ekan. Bu nima degan? Sizlardan o'zi x ni so'rayapti, nechchi bo'ladi? Men x topib bo'ldim, misol tugadi. Qaytaraman, yana bitta qaranglar. Sizlardan mana shuni so'ragan ekan. Mana shuni so'ragan ekan. Men aytayapman, mana shu minus 1 ni qo'yib, bitta tenglama ishlab qo'ysanglar bo'ldi ekan. V7da ham keyin o'tgan darsdik. Tushunarlimi? Hozir sizlar mana shuni topdik. Buni men topgan, qaranglar. 2 ni olasanda hisoblab ko'ramiz. 2 ni kvadrat nechchi? X ga qo'yapman. 4. 4 dan ayiramiz nimani? Nechchi? 2. 2 dan 3 dan ayiramiz. Minus 1 chiqyaptimi? X ning qanday qiym, ya'ni x ga qanaqa son tanlasang deyapti. Mana bunaqa javob chiqadi deyapti. X ga 2 qo'ysam shunaqa javob chiqar ekan? Va deyapman, yana bitta son bor, shoshilma deyapman. Minus 1 ning kvadrati nechchi bo'ladi? 1. Minus 1 kelsa 2 ta minus nima bo'ladi? Plus 1 qo'shamiz. 2 dan 3 ta ayiramiz. Nechta x bor ekan shunaqada? Tushunyapsizmi, sizlar shuni topishingiz kerak edi. Bo'ldi, unda o'z o'zingizga savol bo'ladi. Mana buni minus 3 ni olib kelib qo'yib, mana bu nechta turgan bo'ladi? Minus 3 mi? Bu yoqqa olib o'tib, yana o'zingizga kvadrat tenglama ishlaysizlar, ikkita javob chiqadi. Yoki bitta chiqar. Muhim x so'rayapti. Tushundinglarmi? Demak, birinchi savolda mana berilgan sonlar nimaga borar ekan? X ga mi, Y ga? Y ga va tenglamada nimani topishimiz kerak? X ni. Chunki x so'rayapti. Tushundinglarmi? Birinchi savol e'tibordimi? Yaxshi. Keyingisi. İkincisi ham xuddi shu. İkincisi ham xuddi shu. Xo'p, uchinchisida x ning mana shu kvadrat funksiya qiymatlarini qabul. U ham xuddi shu. 2 ham 3 ham xuddi shu ekan. Ana endi 4-inchi savol. 4-inchi misolda minus 2 0 1 ildizda 3 sonlardan qaysilari quyidagi kvadrat funksiyaning nollari bo'ladi debdi. Yozaman. Birinchi savol ko'chiraman shartini. Y teng x kvadrat plus 2 ta x. Xo'p, keyingisi. Deylik, 4-tinchisini ham yozib qo'yaylik. Y teng 5 ta x kvadrat minus 4 ta x minus 1. Nollari nima degan, qaranglar. Funksiyani nollari degan tushunchasi bor-da, nollar degani mayli, chizma chizman deyodim bugun ochig'i. Yuzaki berib ketaman. Savollar juda ko'p bo'ladi. Nimaga bunaqa chizildi, nimaga bunaqa emas degan har xil variantlar bo'ladi o'quvchida. Qaranglar. Mana bunaqa grafik shakl parabola shaklida deyiladi. Ya'ni kvadrat funksiyaning grafiki parabola shaklida bo'ladi. Nomi parabola, grafikning nomi. Parabola. Mana shu grafik mana bu x o'qi deyiladi, bilamizmi? Bu y o'qi. Chiziqli funksiyada ko'rganmiz, x y o'qlari bo'lardi. Absissa ordinata degan tushunchalar. X o'qini grafik nechta joydan kesib o'tyapti? Mana mana bitta joyi, mana bu ikkinchi joylarini, ikkita joylarini qaranglar. Mana shu x o'qini kesgan nuqtalari uning nollari deyilar ekan. Nimasi deyilar ekan? Nollari deyilar ekan. Bizdan nima so'rayapti? Mana bu nollarini topib ber deyapti. Sal chuqurlashamiz, ichiga qarab turinglar. Mana bu nuqta x nuqtami, y nuqtami? X buchi. Nechta x bor ekan? Biz bilgan kvadrat tenglama bor-ku? Esingizdami? Diskriminantimizdagi x1, x2. Ana o'sha bular. X1, x2 ni so'rayapti ekan. Tushunyapsizmi? Nollari degani x1 ni top, x2 ni top deyapti ekan aslida. A x1, x2 qayerda qo'llanilardi? Diskriminantdami? Kvadrat tenglamadami? O'ng taraf nimaga teng bo'lardi? Ha, unda mana bu misolni 0 ga tenglashtirdimoqchi. Tushunyapsizmi? Ya'ni mana bu misolni x1 x2 ni topish uchun barobar nima qilish kerak ekan? 0. Xulosa, oddiy xulosa. X1 plus 2 ta x barobar 0 deysan, qachon desa, nollarini toping desa. Nollarini toping deyilsa, har doim y ga nima qo'yish kerak ekan? 0. Ya'ni y teng nimaga? O'sha y ga 0 ni qo'yapman, mana o'sha javob. Tushundinglarmi? Ma'qulmi? Boya y ga nima qo'ydik? Minus 1. Kimdir nechini qo'yadi? Minus 3. Kimdir buni va hokazo. A bunda o'zi aytyapti, nollari degani uchun 0 qo'yyapmiz. Nollar degani bir nechta 0 emasmi? Unaqa emas. Bitta 0, tushundinglar? Bo'ldi, shu misol ishlaymiz. Diskriminantmi, chala kvadrat tenglamami bu? Chala-ya? Nima qilamiz?
Ya guruhlash ya bir tomonga yig'ish. Sezyapsizlar guruhlashga to'g'ri keladi. Ishlaymizmi? X topib chiqib ketamiz. X plus nima qoldi? Barobar nimaga? Ko'paytma 0 bo'lib qoldi. O'tilgan mavzular. X teng 0 ga, X plus 2 teng 0 ga. X teng nimaga? Minus 2 ga. Savol, nechta nollari bor ekan? Bu nima degan qaranglar? Mana bu va mana bu sonlarni olsang, misolli javobi 0 chiqadi demoqchi. Ketdik. 0 ni kvadrat. 2 kere 0. 0 ga 0 ni qo'shsa? Javob 0 chiqyaptimi? Minus 2 ni kvadrati. Minus 4 mi? 4. 4. Minus 2 kere 2. Minus 4. 4 ve minus 4. Qo'shsa nechi bo'ladi? Tushunyapsizlarmi? Biz shuni topyapmiz. Endi qaranglar. Bizga bizda aytayaptiki shunchaki nollarni topib ber demayapti bu. Bu nima deyapti? Gapni qaranglar. Quyidagi sonlardan, mana bu raqamlardan qaysi biri deyapti? Shu misolni nollari bo'ladi deyapti. Savol, bu misol nollari qani? 0 va bu qatorda mana bunga mosmi 0? Bunga bu mosmi? Aytaman. Birinchi misolga -2 bilan mana bu 0 degan raqam javob bo'la oladi desam bo'ladi. Ya'ni javoblar ustimiz tushdi-da. Tushunyapsizlarmi? Tasavvur qilinglar. 0 bilan 2 degan javob chiqdi. Bizga aytayapti variantda. Mana bu menga bu javob emas, mana bulardan 4 ta sonni. Qaysi bir shu misol 0 lari bo'ladi deyapti. 0 lari deganda javobi 0 chiqarib beradi demoqchi. Tushunyapsizlarmi? Men o'zim barobar 0 qilib ishlab topdim, 2 ta javob chiqdi. 0 chiqsin deyapti yoki 2 chiqsin deyapti. Tepadagi ro'yxat bilan qaysi biri bir xil tushyapti ikkalasi? 0 mu? Ana shu 0 degan javob to'g'ri javob bo'ladi. Mana bu minus 2 emas, 2 nol. 2 tushib qolaveradi, chunki bir xil emas. Tushundinglarmi? Hozir ikkinchi usulni o'rgataman sizlarga. Barobar 0 qilish ishlab chiqarish osonmi, qiyinmi? Oson-a? Ikkinchi usul qaranglar. Sizlarga mana bulardan qaysi biri deb savol beryapti? To'g'rimi yo'q? Bunaqa deylik, tasavvur qilinglar. Bir boshqacha bir o'xshatish sifatida aytaylik, o'xshatish sifatida qarang, tasavvur qilinglar. Bir oyoq kiyim turibdi, masalan, bir 4 ta 5 oyoq kiyim turibdi, misolchini. Mana shu oyoq kiyimdan qaysi biri sanga ketsa, kamida o'quvchi borib bitta-bitta kiyib ko'radi. Masalan, qaysi biri sanga to'g'ri keladi desa, misolchini, 4 5 xil yangi oyoq kiyim bo'lsa, kiyib ko'rish kerak bo'lsa, kiyib ko'radi. Ha, deylik, mana bu 40 yoki 41 yoki 40, mana bu razmer mana oyoq kiyimga to'g'ri keladi deb aytadi haligi bola. Kamida borib maqib ko'radi. Chunki uni oyoq o'lchamini bilmaydi-da sotuvchi. Kamida kiyib ko'radi haligi. Tushunyapsizlarmi? Agar men aytsam, tabiiy yo'q, mana oyoq o'lcham falon, masalan, deylik, mana oyoq 40 desam, misol, aynan borib 40-chi razmerni kiyib ko'radi-da haligi oyog'iga. Aniq aytsa, tushunyapsizlarmi? Endi bu nima qilyapti? O'xshatish qaray, mana bunaqa deyapman-da. Mana ikkita javob aniq chiqardim, mana bunga mosini qidiryapman, bori bor, bo'lmasa yo'q. Endi qaranglar, bir nechta oyoq kiyimda turibdi. O'zi borib kiyib ko'radi bitta-bittalab. Tushunyapsizlarmi? Ya'ni ishlamaydi, ya'ni bilmaydi hech narsani. Shunchaki minus 2 ni qo'yib ko'radi mana bu joyga. To'g'ri kelganini tekshiryapti. Minus 2 ning kvadrati nechchi bo'ladi? Plus 2 kere minus 2 x larga qo'yib chiqadi mana bu son nechchi bo'ladi? 4 minus 4 chiqadi. Javob 0. 0 chiqqan payt haligi razmer tushgan bo'ladi-da. Tushundinglarmi? Demak, javob minus 2 to'g'ri bo'ladi. Tushunarlimi? Endi mana bu 0 ni ham borib kiyib ko'ryapti, ya'ni qo'yib ko'ryapti x lariga. 0 ni kvadrati plus 2 kere 0. 0 plus 0 bo'lib qoladi, nechchi chiqadi javob? 0 chiqqan javob to'g'ri javob bo'ladi, kelishdingiz sizlar bilan. Tushundinglarmi? Ikkinchi variant, ya'ni davomidan nimani ham qo'yib ko'rish kerak hali? 1 ni kvadrati plus 2 kere 1 mi? 1 ni kvadrati 1. Plus 3. Javob nechchi chiqib qoldi? Ha, mana bu 2, 3. Uzr. Qo'shib ketib qolibman. Xo'p, 2 plus nechchi bo'ladi? 3. Bizga nechchi chiqish kerak edi? 0 degan javob chiqish kerak. 0 dan boshqa javob chiqib qo'yaptim, u bizga to'g'ri kelmaydi. Ma'qulmi? Endi shunaqa tushuntiryapman. Osonroq tushunish uchun. Albatta x kvadrat plus 2x teng 0 degan bo'lardi. Ha. Mana o'zimman. 0 lari degani javobi 0 chiqish kerak degan. Tushundinglarmi? Boshqa 0 lar mumkin. X ning qanday qiymatda 3 degan qiymatga erishadi desa, 3 chiqishini kutasan-da. Tushunyapsan? Xo'p. Endi nima ildiz ostiga borish kerak? Ildiz osti 3 kvadrati deyish kerak, qaranglar. Plus 2 ildizda nima? 3 deyish kerak. K
Kvadrat neçi bölün? Kısxarıp gedi üç kal. Esir eden mi kısxarışı? İki kere üç, altı da varsa bölün. Yok, iki yıldızda üç. Saval bularına koştan öl çıkardı mı hayatta? Koş ben bölün mi o zaman? Demek bu cevap doğru cevap bölünledim. Biz yine hiç çıkış gereği nol. Çünkü hepsi lan. Demek hulası, bana verilgen misal da, kaysi bir cevap bölünse, kâmede bitti, bitti koyup çıkış gereği bana bu misal ge. Kaysi bir nol çıkar bese, o şey cevaplar doğru bölünledi. Tabii usulü, tabii usulü. Verilgen şartını uzayın beraber nol kılasan da, ikide x topasan, topken x'lerin kaysi bir kıl tuşu yaptı. İkilesi yani, onda ikide cevapım doğru. Çünkü aldın mı? İkide usulü farkı var değilim. Qaysi bir ma'qul usulagi? Birinchisimi tabiiy usulimi? Yo qo'yib chiqishmi? Qaranglar, kimni qo'yib chiqish deydim? Maslahatim, maslahat barobar deb 0 deb ishlaveringlar. Maslahatda bu sizlarga. Endi unchalik yoqtirmaganlar haligi bitta qo'yib chiqsin. Hali ham 4 ta sonda ertaga 5-6 ta son bo'lsa qiynalib qolasiz. 5-6 marta qiymat qo'yib chiqish kerak. Tushunyapsizlarmi? 4 tagina deb o'tdi. Mana nullarni desa nima deyish kerak har doim? 5x kvadrat minus 4x minus nima deb olish kerak ekan? Teng 0 bo'ldi. Qiymasa teng nima ishlaysiz bilasizmi yo'g'iga? Ana nima qilamiz biz? C'ga berib turardi, esingizdami? O'tganmiz bu narsani ham. X kvadrat minus 4x minus 5 barobar 0. 5 ni berish kerak deyet. Bir kere 5 desam bo'ladimi? Plus 4 mi minus 4 mi? Plus 4. Qaysinga minus beray? Nima qoldi? Qaytarib 5 ga bo'lib qo'yish ham bor ko'paytirgan ifodamiz. Bu chiqqan birinchi javob x1 minus 1 taqsim etchi ekan. X2 chi? Savol. Topgan javoblarim bilan bu javobni bir xillari bormi? Bormi u? Qaysi biri? Birmi? Ha, mana bu 4 ta sondan qaysi biri senga to'g'ri keladi deb savol beryapti. Qaysi biri to'g'ri keladi? Faqat mana bu 4 tasidan faqat bir to'g'ri keladi deyman. Tushunyapsizlarmi? Kimdir aytadi, bu ham to'g'ri kelyapti-ku senga desa, yo'q, bu 4 tadan bittasini tanla deyapti. Tushunyapsizlarmi? Ma'qulmi? Xo'p, xulosa, chiqargan javobimiz mana buni solishtirasizlar, bir xil tushganlar javob bo'ladi. Tasavvur qilinglar. Mana. Minus 1 taqsim 5 va minus 1 degan javob. Qaysi biri bor ro'yxatda ikkalasi bir xillar? Yo'qmi? Men aytaman, bu 4 tala sonni birortasi menga to'g'ri kelmaydi. Mani o'lchamim emas deyman, tushunyapsizlarmi? Hech qanaqa gapga o'xshagan narsada, ya'ni to'g'ri kelmaydi, 0 qilib bera olmaydi. Tushunyapsizlar? Bo'ldi. Demek doğru cevap bir de o'zi bo'ladi. Ha. Agar shu bittasi to'g'ri kelsa ham to'g'ri bo'ladi. Ha, bitta to'g'ri kelsa bir to'g'ri cevap to'g'ri cevap bo'ladi. Tushundinglar? Agar ikkalasi to'g'ri kelsa ham bunga o'xshab, ikkalasi ham to'g'ri cevap bo'ladi. To'g'ri kelmasa-chi bir ortasi bunday yo'q. Buning qiymatlari o'zi yo'q. Tushundinglar? Ha, da bo'sh to'plam desa ham bo'ladi. Nollar yo'q-da. Mana bunda. Minus 1 ni qo'yibdi ikkiga. X so'rayapti, necha bo'ladi? Men x topdim bo'ldi. Kvadrat tegina mana x top berdi, Fotih. Mana top berdi. Hech narsa qilmagan, to'rt burchakka olib qo'ygan. Mana mana shu javoblarni so'rayapti, bo'ldi. Misol tugadi, yani mana bu misolda. Mana bunaqa, mana men 3 ta qiymatli y ga qo'yiladigan sonlar deyapti. Birdan 3 tani qo'ya olmaysan. Men bittasini qo'yib o'rgatdim sizlarga. O'zingizlarga mana bu sonni qo'yib ko'rasiz uyga borib. Sizlar o'zingiz buni qo'yib ishlab ko'rasizlar, ha? Mahraj berib boshqa qilib, kvadrat tenglama ishlaysa, o'ng taraf 0 qoldirib, vietmi yoki diskriminantmi, x larini topib bersanglar bo'ldi. Ya'ni x larini topib berdi, mana x larini topdim. Tushundingmi? Ha, chunki kvadrat tenglama 0 bo'lishi kerak o'ng taraf. To'g'ri? Beshinchi savolga qaranglar. Beshinchi savolda nima deyapti qaranglar? Beshinchi misolda y teng x kvadrat minus x funksiyaning nollarini topinglar bo'ldi deyapti. Endi savolda sizlarga. Mana bu 4 ta sonni berib qo'yib topib berdisa, Jasur kamida bilmasam qo'yib chiqar ekanman. 4 ta sonni ko'rdingmi? 4 ta sonni berib qo'ysa shuna qilaman-da. Endi bizga bermayapti, o'zing topasan deyapti. Tushunyapsizlar? Demak, haligi birinchi usulga aytyapti. Biz usulimiz tabiiy boshlangan usulimiz bor edi. Nollarni topingsa nima qilar ekanmiz? Teng 0. Uyqusiramanglar hojalar. Teng 0 qilamiz. X kvadrat minus x teng nimaga? Kvadrat tenglamami? Qanaqa tipi? Chala. Chapga o'ngga yig'maymi? X top chiqamiz guruhda nima chiqadi? X minus barobar 0. Ko'paytma 0 ga teng. X teng 0 ga x minus 1 teng 0.
x teng. Nullara neşte eken? 2'te. Nullara da yani neşte x'in çıktı demokçı bende? 2'te x çıktı. Kan etse 0 ve 1. Çün değil lan. Hop, yine bitti misal koyalımız. Mesela. Kelesi. Kelesi. X'lerin top 1'de yapacağız. Hop. Çünmem. Ha, şuna ömrüne kadar değil, yaptı işte. Şartlar harxıl keledi, harxıl. Nullar degen sözü etibar veriyle. Nullar dese null koyasın degen. Çün deyle? Ben ne kadar? Y'nin, x'nin kandı kıymeti de, ifadenin kıymeti, uçge teyin boladı deydi. Bu degen y'ki uç koyasın indi. Nullar dese null koyuş degen de. Uçge teyin boladı, uç koyuş kere degen. Çün deyle? Buldu. Hop, mesela amdaki soru veriyordu, karayla. 8-ci, 5-8-ci. Y teng 1 taksim 2x kvadrat minus x plus 1 taksim 2 deyip. Mesela açığını ayıtamam, bir de karayım. Mahraj versen boladı. Ya ki şimdi karayıp bende. Bana bunu bir dakika sığını berip durardım ki. 1 taksim 2. Yani bari kesir o kalatı doğru mu? Yani kesir kalatı kep kalamandı. Şuna kan. Endi nima ish qilamiz? Qaraylar, 2 ko'paytirsam-da, o'sha 2 bu yoqqa ham o'tib qoladi, y ikkita oldiga. U buzilib qoladi-da. Barobar 0 emas-da bu taraf. Ana 2 ni berib tashlab yuboraman deb o'ylamanglar. Bu tenglama emas, bu nima? Funksiya. Funksiya nima degani edi? O'ng tarafida yoki chap tarafida nimaga teng? Y barobar bo'lib turish kerak-da. Mahraj berib qutulib qolaman deb o'ylamanglar. Tushunarli? En zor maslahat. Şu fikirle bu megen payetli. Maklardın V'ye tişle tamasın. Mahraj diskriminant. A, B, C'ni bilesem iş kılıp maligini. Şunu koymuş değilsin. Şunu değil ya. Bana karayla. A nama getin. Bir taksım. B nama getin. S'çi. Eski düştü mü? Diskriminant esiyle de mi? Sen çıkıp kalmadın. V'ye tişle tur. Ha, kuday uşku. B kvadrat. Minus tor atsa mıydı? Minus 1'nin kvadratı 4 a'yımız 1 taksim 2 c'yımız 1 taksim 2. Minus 1'de kvadrat neçi? 1. 2 kere 2 4 mu? Bu buna kıs karar yanıt oluq. 1 minus 1 neçi bula? 0. Sağ ol. Fatih. Diskriminant 0 bulsa ne bular? Cim türüyle. Bitti için. Sokrap şuna kalın doğru mu? Boşta. Has. Cahsır şaş. Ha ne bula? Neşte için mi bulat? Eski şu yaptım. D teng 0 bulsa bir tane cevap çıkış gereli. Ha? D teng 0 bir tane cevap var. Yani şunca ki x 1'de uzu var. Minus b taksım 2'de a degen formülası var. Desiyle de mi bitti gene cevap dikide. Plus ildizde d degen nerse bu mesle. B nime getin? B. Çün değil lan. 2 a nime getin? Bula kıskaradı mı? Mahrajda nima qoldi? 1. Mahrajda 1. Foydasi bormi 1 turishin? 2 ta minus nima bo'ladi? Nechta yechim bor ekan? 1 dona 1 degan javob bor ekan. Bu nima degani? Mana bunda 2 ta javob chiqdi, bunda 1 ta javob chiqdi. Xulosa. Viet deb olmasin, yoki kasr kelib qolgan payt mahraj berib qutulib qola olmasin. Tinchgina diskriminant qilur. Tushundinglar gapim? Bo'ldi. Javob 1 bo'ladi, shunaqa. Nima savolingiz bor? Qatiga tushunmay qoldingiz. Bo'ldimi? Yaxshi yozib olamiz. E'tibor beringlar, boyapti savolimizda o'sha qaysi savol edi? Tak, 5-savolni 8-sida va kasrli turadi-yu. Xayollarni y-ni mahraj berib bo'lmaydi deb ketdi-ku. Mahraj bersa bo'ladi, chunki y-ning qanday, ya'ni nollari deyapti-ku. Y-ga 0 qo'yib ketib turib, boya 2 berib mahraj qilib bersa ishlasa bo'lar ekan boyaga misolimiz ham. Biz diskriminant qildik-ku. To'g'ri ishladik hammasini. Ya'ni mahraj berib ishlasa bo'lar ekan, ya'ni xayolda boya y-ga o'zi qolib ketadi-pun, mana bu y-ga qolib ketadi-pun. Y-ga 0 qo'yish mumkin edi boyaga misolimizda. Xayol bilan bo'lib funksiya ishlab ketibman sizlar bilan. Asli bir xil javob chiqib qoladi. Ya'ni v qilsa ham, diskriminant qilsa ham demoqchiman, tushundinglar? Xo'p. 6-chi misolga e'tibor beringlar, 6 da. Aytayaptiki, juda ham chiroyli savol. Kvadrat funksiyaning mana bu kvadrat funksiya. Kvadrat funksiyaning x1
ve x2 nolları malum bo'lsa. Malum degani aniq berilgan bo'lsa deyapti, to'g'rimi? Ve u mana bu bo'lsa deyapti. Nimani top ber deyapti? P va qun top deyapti. Ha, P va qun. Qaranglar. P ni top va qunni top degan savol berilyapti. Diqqat qilinglar. Savol nollari nima qobiliyati bor? Nima qilib beradi o'zi? 10 chiqarib beradimi javobni? Yashashma. Savol nollari degani javobni 25 chiqarib beradimi? 30 chiqarib beradimi? Necha chiqarib beradi? 0 tushunyapsizlar? Bekorga nollari degan nom berilmagan. Mana bu raqamlarni x ga joylashtirib chiqsang, barobar nima chiqadi demoqchi? 0 chiqadi demoqchi. Tushundinglarmi kamida? Yozaman qaranglar. Mana buni olib qo'ysam, 2 ning kvadrati plus p turibdi, 2 ta p plus nima? Q barobar 0 chiqish kerak, tushundinglar? Keyingisi. Mana bu 3 ta olib kirsang ham hisob kitob qilsang 0 chiqish kerak, chunki mana shu ikkita raqamni 0 chiqadi deyapdi. 3 ta kvadrati 3 ta p qo'shilgan q barobar 0 degan sistema ishlab qo'yish kerak. Tushundinglar? Xohlasang sistema bo'lmasa yo'q, o'zingning ishing bu yog'i deydi. Ya'ni bunga 2 ni qo'yib, bunga 3 ni qo'yib qo'ymang yomon qilib. 2 ni qo'ydingmi oxirigacha 2 ni qo'y hammasiga. 3 ni qo'ymaydi, hammasi 3 bo'lsin, tushunarli? Birinchi qator 2 ni kvadrat nechchi bo'ladi? Shu 4 ni o'nga olib o'tay. 2 ta p qo'shilgan q barobar minus 4 desam bo'ladimi? Bu nechchi? Shu o'ng tarafga olib o'tay minus 9 qilib, 3 ta p qo'shilgan nima? Mana sistema chiroyli bo'ldi. Harflar chapda, sonlar o'ngda, to'g'rimi? Tabiiy bir xillari bor q'lar. Ayirsa yo'qoladimi? 2 ta p dan ayiraman 3 ta p ni. Minus 4 shoshilmayapman, chunki minusda adashib qolishi mumkin-da. Minus minus nima? Shunga ehtiyot bo'lasizlar. Zinapoyaq ko'chirardiki. Minus p minus 4 plus 9 nechchi chiqadi bu yoqda? Minus berib yuborsamchi? P'yimiz minus 5 bo'lgan ekan. Tushundinglar mana? Ikkinchi masala qaranglar. Qun topish kerakmi? Sistema ishlagan payt olib chiqib qo'yardiki siladan. Bu yoqqa olib chiqib qo'ydi masalan. Minus 5 kere 3. Tushunarlimi? Barobar minus 9 ga. Q teng minus 9 qo'shilgan 15. Q nimaga teng? Bo'ldi, bizdan P va Q'ni so'ragan, biz ularni topib bo'ldik. Mana shu ikkita sonni. Tushunarlimi? Berilgan raqamlarni x larni olib borib qo'yasizlar, barobar 0 deb ishlab chiqasizlar. Ikkinchi boshqa usullari bor, faqat shuni ishlaysizlar bo'ldi. Tinch shu. Tushundinglarmi? O'shuna deyapman, shu kerak emas-da. Shunish to'g'ri bo'ldi. Ha, adashib qolmanglar. Sistema ishlayapmiz-a? Bittasini topdik-a? Ikkinchisini topish uchun nima ish qilamiz? Mana shu ishni qilyapman. Eshitdim. Xo'sh. Xo'sh. Ha, bo'ladi, bo'ladi, zo'r bo'ladi. Ko'paytiruvchidan ko'ra husnning ochig'i mana bolalar aytgan usul yaxshi, ya'ni viet, ikkinchi usul viet usuli yaxshi. Qaranglar. Mana bunaqa narsa. Hozir bu usul bekor o'rgatmayapman sizlarga, qaranglar. Bundan keyingi holatlarda bu viyetdan yaxshiroq tushib ketadi-da, to'g'ri? O'shaning uchun mana shu usulni o'rgatyapman sizlarga. Xo'p. Mayli, so'radinglar, so'radinglar, qaranglar. X1 + X2 desam, mana shu hammasini o'chirdim sizlarga. Hamma o'chirib yubordim, tasavvur qiling, yo'q-da. Mana shu misolda. A koeffitsient yo'q-ku, to'g'rimi? Mana bu B harfiga teng P'yimiz, qaranglar. Minus P ni beradi deyishimiz kerakmi? X1 + X2 mana bu Q'ni beradi, ya'ni S'ni beradi dedik sizlar bilan. Esingizdami yo'qmi? Mana. X1 nimaga teng? X2 nimaga teng? 5 mi bu yoqda? Minus bu yoqqa berarsan-chi, P nimaga teng bo'ladi? Minus 5. P chiqdi, tushundinglarmi? E'tibordimi? X1 nimaga teng? 2 ga. X2 nimaga teng? Bu qumi 3 kere 2 nechchi? 6. Q 6 ga teng. Tushundinglarmi? Ikkalasi bir xil narsa, to'g'ri. Javob bir xil chiqaveradi. Bu viet usuli, bu nimaga o'rgatyapman, qaranglar, bir narsa o'rganinglar sizlar, qaranglar. Hozir aytsa-da, mana qanday qilsa. Mana shu funksiya. Funksiya 10 degan qiymatga 2 va 3 ta erishadi desa. Savol diqqat bilan eshitinglar. 10 degan qiymatga 2 va 3 ta erishadi desa.
Ha, mana bu yoqqa 10 qo'yish kerak endi. Endi vert o'xshamay qoladi-da. O'shaning uchun mana bu sir universal usulda u 0 deydimi, 15 deydimi, qiziq yo'q bo'lsa doim chiqaveradi. Tushunyapsizlar? O'shaning uchun sal nozik joyi bor. Mayli, agar qaranglar, bunaqa deb xulosaga bera qoling. Bo'lmasa ikkita xulosa qilishim kerak-da sizlarga, qaranglar. Bu usullarda mana shu 6-chi misolda hammasi vertga tushadi. 6-chi misolni barchasi vertga tushadi. Tushundinglar? Ya'ni x1 qo'shib x2 deysizlar. Minus p keting. X1 ko'paytir x2 s ni berar deysizlar ham. S vazifasi harf turibdi, q turibdi. Q'ni o'zini yozib oldi. Bizdan p va q'ni so'ragan x1 x2 lar yo'q-ku desam yo'q, shartni boshida bergan senga deyapti. Shundan olib kirib joylashtirasan, p va q'ni topib qo'ysang bo'ldi. Tushundinglar? Bunda shunaqa narsa. Demak, nollari deganda v yetdan topsak bo'ladi. Bemalol bo'ladi. Boshqa bir harf bo'lsa v yetga qiynalib qolasizlar. Boshqacha bo'ladi endi. Tushundinglar? Ikkala usulni tushunib oldinglar? Muhim ishlasa bo'ladi. Bu ham to'ppa to'g'ri usul ikkalasi. Keyingisi. 7-chi savol. Aytayaptiki, y x ning mana shu va mana shu funksiyalar teng qiymat qabul qiladigan qiymatlarini toping. Aytayapti, x ni qiymatlarini top. A qanaqa qiymatlar topa? Nimani topaman x dan? Qanaqa topaman deb savol berib turdim, kitob aytayapti menga. Ikkalasini qiymati teng bo'ladi, deyapti. Boya aytdim, qiymat tegi chizib qo'ydi. Nimani bildiradi qiymat degan? Nimani bildiradi? Y. Boya aytdim, qiymat degan so'z, eslab qolinglar. Qiymatlari teng bo'ladi degani, qiymat degani bu y degani. Tushunarlimi? Tushunarlimi? Hop. Endi bu degani qiymatlari teng degani ikkita y-lar bir-biriga tepa teng degani. Qal diqqat qilinglar. Mana bu y-ni hisob kitob qilib bir narsalar qilib ishlasam 50 degan javob chiqdi. Buniki 51 chiqadi endi. Uniki ham 50 chiqadi degan. Tushunyapsizlarmi? Ya'ni javoblar bir xil degan. Bu degani mana buni y bilan bu y bir xil bo'lsa, buni javobiga tenglashtirsa bo'ladi, chunki hozir ko'rdim 50 bu ham 50 chiqaradi. Tushunyapsizlar masalan? Demak, yozaman. X kvadrat plus 2ta x minus 3 barobar 2ta x plus 1 ga. Tenglashtirgan tushundinglar? Shartda aytayapti, qiymati teng bo'ladi deyapti. Ya'ni bir-biriga barobar tenglashtirsa bo'ladi degan. Tushundinglar? Hop, x qatnashgan kvadrat tenglama bo'lib qoldimi? X lar chapga, sonlar o'ngga qilib yig'ardik, xo'p, shunaqa ish qilaman. Hozir hammasini chapga yig'oray, tushunmayapman hali unchalik. Minus 3 turibdi. Minus 2 x minus 1 barobar 0 degan misol bo'ladimi? 2 x lik etdim qisqarib. X kvadrat minus 4 barobar nimaga? Chala kvadrat, lekin guruhlab ham bo'lmaydi. O'nga bo'tsam bo'ladimi? O'nga bo'tsam 4 chiqadimi? Nimani kvadrat? 4. 2 ni va minus 2 ni. Ikkita javob chiqardi juft daraja bo'lsa. Plus minus 2. Nechta yechim bor ekan? Bu tushunan so'rayapti. X-larini top deyapti. Mana topdim X-larni. Kvadrat funksiyachi kvadrat tenglamadi o'zi. Har safar kvadrat tenglab v qilib chiqib ketyapsiz, qaranglar. Tushunyapsizlar? Faqat y barobarni qo'rqitib qo'yapti ozgina. Shu farq. Nima savol bor? Qatiga tushunmay qoldinglar. Yo'q, chizma hech narsaga. Qaranglar, hozir bugun harakat qilyapman chizma-chizmasini o'rgatishga. Hali keyin dars ichiga kiramiz. Chizma qanaqa chiziladi o'zi u? Qaysi chorakdan o'tadi? Ha? Hammasini alohida gaplashamiz sizlar bilan. Xo'p. 8-chi misol. 8da quyidagi chart beryapti. Funksiyaning grafigining kesishish nuqtalari koordinatasini toping. Mana endi yangi so'zda kiryapti. Kesishish degan so'z yangilik. Koordinata degan so'z yangilik. To'g'ri, koordinatani oldingi funksiyada o'tganmiz, lekin kvadrat funksiyada qanaqa bo'ladi? U ham bir xilmi ekan degan gaplarni hal qilaylik. Yoki o'zi umuman koordinata o'zi esdami degan savol hal qilaylik sizlar bilan. Nima edi o'zi koordinata? Hamma qarab turdi hayron bo'lib. Nima edi u koordinat? X va y kesishgan qisman to'g'ri u ham. Aniq qilib aytganda x va y larning tutashmasi endi. Kesishgan nuqtasi x va y lar nima qilgan? Birlashgan nuqta bo'lardi-yu. Yana qara. Endi qaranglar. Koordinata degan so'z biroz yangilik bo'yapti. Hozircha hal qilishimiz kerak sizlar bilan. Keyin qanaqa so'z edi? Kesishmasi. Kesishish, kesishish. Qaraydi. Birinchi kesishni hal qilaylik sizlar bilan. Kesishat degani bu sinonim gap. Qiymatlari teng bo'ladigan gap bilan bir xil. Tushunarli? Qaytaraman. Kesishish degan so'z aslida qiymati
teng degan. Qiymat nima degan edi? Ha, y teng deyolmayapti ekanmizga. Tushundinglarmi gapim? Ma'qulmi? Mana buni y bilan buni y teng javob chiqaradi degan ekan. Ikkita funksiya bir-biridan kesishib qoldimi, javob bir xil bo'ladi. Sal tushuntirish uchun chizmasam ekan, o'chirib tashlayman, qarab turinglar. Tasavvur qilaman naqa javob bo'ldi. Masalan, mana bitta grafik bo'ldi, masalan tasavvur qilamiz. Mana ikkinchisini grafik mana bunaqa. Misolan, ikkita funksiya kesishib qoldim, qaranglar. Bitta chiziq, chiziqli funksiya. Bittasi parabola. Bugun o'tayotgan funksiyamiz. U yana alohida gaplashamiz sizlar bilan. Mana bu joyni ko'ryapsizlarmi, kesishib qolgan joyim. Shu nuqta. Qarab turinglar. Kesishgan paytida sekin y-ga qarab shtrixlar olib boryapman. Tasavvur qilamiz, 8 degan javob chiqardi. Y-ni qaranglar, 8 chiqargan. Mana bu joyda x nechini olgan desa, masalan deylik 7 ni olgan. X ga 7 qo'ysa, uni javobi nech chiqyapti? Tushunyapsizmi 8 chiqayotganini? Savol, bu 8 degan javob mana bu to'g'ri chiziqni javobimi yoki parabolani javobimi? Kelasinikimi? Chunki nuqta kelasinikida, javob ham kelasiniki bo'ladi. Bekzod tushunding? Qaranglar, mana bu kesishgan nuqta ikkita funksiyaniki. Bu degani, ikkita funksiya kesishib qolgan paytda ularni mana bu y-lari, y-lari bir xil 8 8 chiqaryaptimi qaranglar? Xulosa, kesishgan payt ularni y-lari qanaqa bo'lar ekan bir-biriga? Shuni aytyapti sizlar bilan, tushunyapsizlar? Shunga tenglashtiryapti, bir-biriga sinonim degan shu gap. Tushunarli? Bo'ldi. Endi biz nima qilamiz? 4x kvadrat plus 4 x plus 1 teng 2x plus 1 degan misol ishlaymiz. Chapga yig'amiz. Ha, shunchaki misol keltirdim. Bu misolga qarab ishlamadim to'g'risi. Shunchaki chizma chizdim, o'zim shart tuzdim. Ishoramizni o'zgartirdim, tushundinglar chapga o'tib. 4x kvadrat ayirsam plus 2x qoladimi? Birlar qisqarib ketar ekan barobar guruhlashmi? Xohlasangiz 2x top chiqinglar, xohlasangiz x top chiqinglar. Qaysi biri? Ham kichkina 2 ni, ham x top chiqib ketdi, ko'paytirish. 2 ta qoladi, x qoladi. Plus o'rinda to'liq. Esga tushdimi? Ko'paytirish 0 ga teng. Bu ham 0 bo'lsin. Bu ham. 2x barobar 0, 2x plus 1 barobar 0. 2 ko'payib turdi, bu yoqqa bo'linsa x teng 0 ga. 2x teng minus 1 ga. X teng minus 1 taqsim 2 gami? Tushundinglarmi yo'q? Hamma tushundi shu joyiga? Diqqat qilinglar. Ikkita javob chiqdi. Bizga savol bergan, qaranglar. Kesishish nuqtasi koordinatasi. Qaytaraman. Koordinata degani boya aytdim sizlarga. X bilan Y ni shtrixlab olib borganda nuqta paydo bo'ladi-yu. Shu nuqta koordinata deyiladi. Tushundinglarmi? Mana shu koordinata nuqta nuqtaga bir nom beraylik. Masalan, mana bu nuqtaga nom katta A harf deb qo'ysak ham bo'ladi. Ism yozib qo'ysak ham bo'ladi, to'g'risida masalan. Tushunyapsizlarmi? Shunchaki katta A harf belgilash matematikaga to'g'ri keladi. Uni har doim sistema ishlaganda x birinchi yoziladimi, y-mi? X. X nechchi bo'lgan ekan? O'sha payt javob nechchi chiqqan ekan? 8. Mana shu koordinata deyiladi. Mana shunaqa xuddi sistema ishlaganda javob yozardik, shunaqa javobini ham yozib ber deyapti. Hozir biz nimani topdik? Mana bu yoqda x bordi. Endi nima kerak bizga? Y topishni nima ish qilasan endi desa qaranglar. Mana bu 0 ni xohlasang bunga sistem ishlagandek, xohlasang bunga olib borib qo'ysang bo'ladi. Qaysi biriga olib borish oson? Kengisi topib, qaysi biri oson? Unda ikkinchisi bilan ishlaylik. Tushunarlimi? Yaxshi. Ketdik qaranglar. Mana bu 0 ni sistem ishlagandek yoki bunga yoki bunga. Men mana shunga oxirigacha olib boraman. Y teng 2 kere 0 plus 1 mi? Nechi chiqadi javob? Tushundinglarmi yo'q? Endi buni olib boraman. Y teng. Hop, 2 kere minus 1 taqsim 2 plus 1 mi? 0. Bular qisqarsa nechi bo'ladi? Minus 1 qoladi. Qo'shsamchi? Xulosa, javob shunaqa o'zida. Qaranglar, birinchisi. Choragini so'ramaganmizdan hozir savol o'qib qoling bitta. Nechinchi savol? 8 mi? Hop, funksiyani kesish nuqta koordinatasi. Koordinatani o'zi ekan, qaranglar, bunaqa narsa. X nechchi bo'lgan ekan? O'sha payt qo'ysam qanaqa javob chiqarib berdi bu? 1. Mana bu. Va keyingisi X nechchi bo'lgan? Minus 1 taqsim 2 y-chi? Mana shunaqa javob bo'lgan ekan. Umumiy qoida, umumiy xulosa. Shunaqa bo'ladi, qaranglar. Kesishdi degan paytda nima qilish kerak ekan?
Bir-biriga tenglash kerak ekan. Tushunarli? Tenglashtirib, tabiiy narsa tenglashgandan keyin, bunday qarasang, tenglamada bu. Hech narsa qilish bilmasang hamchi, bir tomon yig'ishgani tushunasan-da, o'tkansang to'g'rimi? Shuna qilib chiqasan deydi. Qalasan chapqa bo'lasan, hisob kitob qilib, diskriminant yoki viet, yoki chala bo'lsa guruhlash, shundaylar. X lar chiqdi. Misolni yarmidan ko'p tugab bo'ldi. X topding ham bo'ldi. Endi koordinata degani ham x ham y degan. Sistema ishlaganda x topgandan keyin y ham kerak-ku bizaga. Xuddi shunaqa. Qaysi birigadir osonroq yop chiqib qo'yasizlar. Kimgadir mana bu oson tuyulishi mumkin, shunga yop chiqsang bo'laveradi. Olib chiqadi, 0 qo'yadi, 0. 0 nima javob chiqadi? Mana o'sha bir tushunyapsizlarmi? Vazifa bir xil narsa. Buni olib chiqadi xolos yoki bunga olib chiqadi. Bunga olib chiqa topadi. Xullas 0 ga qo'ygan payt mana bu sherik chiqdimi 01 deb sizlar yozib qo'ysan issig'ida adashib qolmasin. 0 deb yozib bu 0 qilib qo'ymasin. 0 bo'lsa bu ham 0 chiqadi. Bunda bunaqa javobni teskari almashtirib qo'ymasin, xato ketib qoladi. Tushundinglar? 0 ni qo'yganda qanaqa javob chiqdi? 1 mi? 0 bilan 1 bitta komplekt pari. Bu koordinata deyiladi, tushunarli? Mana bu bitta koordinata. Bizda mana shularni so'rayapti degan javoblarda bo'ldi. Nima savol? Bo'ldim. X topganim tushundingmi? Olib borib qo'yganim tushundingmi? Xo'p, X ga 0 qo'ysam nima javob chiqdi? 0 qo'ysam nima chiqdi? 0 qo'ysam 1 chiqdi, tushundingmi? Bu X bu Y ning fotih. Qo'sga olib qo'yganim tushundingmi? Sistema ishlagandek qildim sezgina. Minus 1 taqsim 2 ni qo'yishim kerak endi qaysingadir. Ha, ikkinchi x dedim to'g'ri. Mana x1 x2 deb mana x1 x2 y1 y2 ketsa mana ikkita javob. Endi x2 ni qo'yapman, qo'ysam y2 chiqib chiqdi, to'g'rimi? Nima chiqdi javob? 0 chiqdimi? Bunda bu javob chiqyapti. Sistema ishlagansan-ku. Buni qo'y, buni qo'yapman, tushundingmi? Shu ikkita javob so'rayapti. Xullas sistema nechig demoqchida? Ma'qulmi endi? E'tiborda? Keyingi misol. 8-ni 4-tinchisi xuddi shu, ya'ni 8-inchi bir xil kelasi, yana xuddi shunaqa savol, faqat ildiz qatnashyapti xolos. Xuddi shunaqa. Kesishadi deyapti chartida. Kesishatsa signal kesin bir-biriga teng. Tushundinglar-ya? Bo'ldi. 2 ta y tenglashdi. Mana buning javobini bunga nima qilish kerak? Tenglashtirish kerak. Ildizda 3x kvadrat plus 3x ildiz osti 3 taqsim 3 x plus 1 ga umumiy mahraj berib tashlab yuborsam bo'ladimi? Chunki tenglama ishlayapmiz-ku, endi xohlagan ishlarimni qilsam bo'ladi bu yoqda. 3 beraman. 3 beraman. 3 beraman, ma'qulmi? 3 ildizda 3 nima? X ning plus 9 da ildiz osti 3 da x plus 3. Ma'qulmi? A? Xo'p, bir tarafga yig'aman. 3 ildiz osti 3 x kvadrat. Buni oldiga olib o'taman. 9 da x minus ildiz osti 3 da x minus 3 barobar 0. Zo'r misol bo'ldi-da, qarab turinglar. E'tibor berib turinglar. Kvadrat tenglamani kvadrat tenglamasida bu. Zo'rida bu. 3 ildiz osti 3 e'tibor berib turinglar. Zo'r joyiga yetib keldik. Guruhlasa bo'ladimi yo'q? Plus x topib chiqib ketsa nima qoladi ichkarida? 9 minus ildiz ostida 3 minus barobar 0 gami? Mana. Tushunarlimi? Ishoninglar. Og'zak ishlash mumkin shuni viet bilan. Og'zak ishlasa bo'ladi, to'g'risi. Xo'p, lekin yozaman. Diskriminant qochaman. Biroz bor-da, ha, biroz bor. Yoki amallab yuboraymi? Qilib ko'ramizmi? O'rganamizmi? Qachongacha? Yuraveramizmi? Xo'p, qaranglar, ketdik. Mayli, e'tibor beringlar. A? Umumiy mahraj bergan tushundingmi? Guruhladim, chapqa o'tdim. Mana bu joyda x1 xilini ko'ryapsan? X topib chiqib turdim, tushundingmi? Qolganini ko'chirdim joyiga. A koeffitsient nimaga teng? Mana bunga ham. B har doim x ni oldidagisi bo'ladi. Mana bu, birodarlar. Oldiga qarab ketib qolavermanglar. Bunaqasiga olyapmiz-da. Tushunarlimi? Hop. Va buni mana bu joyimi qaranglar, ikkinchisi, uchinchisi sayamiz. A, B, C. Ma'qulmi? Esingizdami? Buni berib turardik. Ha? Ketdik beramiz. Olib turib, olib borib ko'paytirardik. X kvadrat plus x 9 minus ildizda 3 minus 9 ildizda 3. Hamma tushundim ko'paytirganimni. 3 kere 3 9 ildiz osti 3 bo'lganlik. Ketdik. Endi bu shoshmayapti. X1 qo'shuv x2 b ni minusligiga teng bo'larmidi? Mana buni
Mana oldiga minus qo'yib, shoshayotgan joyim yo'q. Sekin yozyapman. 9 minus ildizda nima? Tushundinglarmi yo'q? Keyingisi x1 ko'paytir x2. Mana buni o'zimi? Minus 9 ildizda 3. Ma'qulmi? Tushundinglarmi? Endi qaranglar. Mana buni nechi karra nechi 9 ildiz osti 3 deyapti-da? Men bittasiga 9 ni, bittasiga ildiz osti 3 deb tursam. Keyinlar ko'paytiramiz. Şunu kalıpını veren vermeyelim. Hemen şunu mu? Şimdi karar, muamma nömede? İki alasını koşsam bana bu cevap çıkış gereği de. Ne bakalım hemen sen? Doğru, minus 9. Topa doğru, karat duruyla. Şu cevap öyle deyince dikkat duruyla. Ben hemen ki minus 9 koyamam diyelim. Dikkat duruyla. Kupa yitirsem şunu veren vermeyelim. Şimdi uzun şeyde. Koşup göre çıkardım. Minus 9. Koşu ildiz astı 3. Şu bulan bırakılmaya deyip ben de uzun çıkarayla. Minus tasir qildirsa hech minus 9 bo'ladim. Boshlardan bir xilligi? Minus tasir qilsa-chi? Shu ekan. Shu joylarni o'ylash kerak-da ozgina. Tushunyapsizlarmi yo'qmi? Fikrlaydigan joylar shu yo'llar. Adashib xaligi bola bunga qo'yib qo'ydi minus. Bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Tekshiradi. 9 deydi. Ikkalasini qo'shib ko'rib tekshirish kerakmi? Qo'shuv minus ildizda nima? 3 mi? Plus minus kelsa nima bo'ladi? Mana bunaqa javob qoladimi? Savol, bu bilan bu bir xilmi? Minus 2 farq qilyaptimi? Unda minusni o'chiratdi, marhamat qilib yo'q qo'yib qo'yadi. Tushundinglarmi? Mana ikkita javob chiqdimi vaqtinchalik. Nega vaqtincha deyapti? Hali bo'lganim yo'q-da. Qaytar nechiga bo'lib qo'yish kerak? Eski tushyaptimi? Endi qarayli, mana bu x1 da endi. Minus tepada qisqarsa 3 qoladi makhraj ildiz ostida. Esilada makhraj ildiz kelib qolsa qutqarardik. Yoni ildiz osti 3 berardik tepaga ham. Savol, ildiz osti kerak ildiz osti 3. O'sha 3 bilan tepadagi 3 nima qiladi? Demek x1 javob aslida minus. Xo'p. Bular qisqarsa x2 ning o'zi nima bo'lgan ekan? 1 taqsim buni qutqarish shart emas, chunki bunda ildiz yo'q. Nechta javob bo'lgan ekan? Endi bizga nima kerak? Y kerak. Xuddi sistemada x topib qo'yib, endi y qidirishimiz kerak. Qaysi biriga borish oson? Ikkinchisiga. Xo'p, yaxshi, ikkinchisiga boramiz. Obardim, minus birinchisini obardim. Y barobar ildizda 3 taqsim 3 ko'paygan. Minus ildizda 3. Plus 1 mi? Savol, ildiz osti 3 kerak, ildiz osti 3. 3 ni o'zimi? 3 bilan 3 makhrajga nima qiladi? Mana minus 3 chiqdi tepadan, pastda 3 bor. Plus 1 mi? Qisqarib ketib javobi chunki minus 1 plus 1 0 chiqadim. Bir to'la yozib qo'yi. X ga minus ildiz osti 3 qo'ygan paytimda y nima chiqdi? 0 chiqdi. Bu birinchi koordinati. Tushunarli? Ikkinchisini olib qo'yish kerak. Mana bunga. Y teng yana olaryapmiz. Ildiz osti 3 taqsim 3 ko'paygan 1 taqsim 3 midi? Plus 1. Savol. Bu chunda qisqaradimi? Yo'q. Nima qilamiz endi? İldiz astı 3, taksım 9 mu gereken de bu? Plus 1 mi? Makhraj 1, 9 da doğru mu yaptı? İldiz astı 3, plus netçi böyledi? Yani razı böylesin, şuna ayı konuş deyken cevap yani. Çınarlı. Demek ki o zaman x'ki 1 taksım 3 koyuyken payetimde, onun cevabı ne çıktı? İldiz astı 3, plus 9 taksım. 9 konuştu, ikinci cevap çıktı bana. Koydu. Her doyum. Kesişadisi, bu oldu, tenginleştiriş gereken kvadrat tenginleme işleşin kereye. Viyet kılışki mecbur olmasın, mamlak uyulayışki mecbur olmasın sen. Başkaca uyulayışki uyulayışki mecbur olmasın. Kıyın aletken bu zeyn, merhamet mi kalasın? Diskriminant kalasın. Fakat biraz joyi bor, joyi bor. B kvadrat degan payt, mana buni kvadrat ko'tarishim bor. A minus b'ni qo'z kvadrat deb ochib chiqishing kerak. Minus to'ratsi degan joyi bor diskriminantda. 4, A'ga mana buni olasan, C'ga buni olib diskriminant hisoblab olasan. Keyin x1 ni formulasi bor, x2ni o'shalarni qo'yib topsang, aynan mana shu javoblar chiqadi diskriminant yo'li bilan. Tushundinglarmi? Undan keyin savol. Tenglashtirish muammom. Savol, shu joydan keyin shunaqa kvadrat tenglama ishlamaganmisizlar, ya'ni bir tomonga olib o'tib ishlash misollarni. Ishlaganmisizlar? x1 x2ni topmaganmisizlar? Topgansizlar shu kungacha. Bitta yangilik. Topgan x2ni olib borib y2ni topishmidi? Uni ham qattadir ko'rgansizlar-ya. Qatta sistemada. Tushunyapsizlarmi? Bo'ldi. Yozib olamiz.
Demek sizler bilen birden 9 geçe bugün savollarını koru bulduk. Orada misallarını taşıp geçit başlayalımız. Bayatkenim deyik, bugünkü kısımda fakat o şey grafiksiz haladan oraya çıkıp yapıp sizler bilen. Hop, 13. savolu götüp gittik ve 13'ten 27'yi götüp gittik. Oradaki uzuluş bugün misallar kendi derste koruladı, giriştik. Hop. Demek 13. savolu getir doğru verilir. Şartı et yaptı ki, eğer minus bru 2 nokta, bana bu nokta de yaptı, bana bu koordinata de yaptı. Hop. Mana shu parabolaga tegishli bo'lsa, mana funksiyaniki bo'lsa deyapdi, kan topib ber deyapdi. Bu shart chiziqli funksiyadan ham ko'rganmiz sizlar bilan. Birinchi turgan nuqta, hozir ham ko'rdik, birinchisi x, ikkinchisi nima? Y. Bu nuqta buniki deyapdi-da, shuniki deyapdi. Demak, x ni qo'ysa bo'ladi, y ni qo'ysa bo'ladi-da. Tushundinglarmi? X nimaga teng? Minus 1 nimasi bor? Plus 3 kere minus bir qo'shi necha? Barobar nimaga teng? Y nimaga teng? Kim tushunmadi shu joyiga? X ga minus 1. Tushunmadim. Ha ha, uzr, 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 uzr. Shuni aytib turinglar menga, xato ketib qoldim. Xo'p, bo'lib qolgan to'g'rimi? X ga qo'yildi mana bu sonlar. Y ga y qo'yildi. Tushunali? Kim tushunmadi endi? Xo'p. Sizga apparatga bo'yicha birinchi va y ikkinchi. Birinchi x ni qo'yamiz, keyin oxirida y ni qiymatiga qo'yamiz-ku. Ya'ni mana bunaqa narsa-da. Mana bu nuqtachi birinchisi har doim x bo'ladi. Ikkinchisi har doim y bo'ladi. Birinchi y, bu yerda x turmaydi, tushunyapsizlar? Alfabet bo'yicha x, y keladi. O'zimman koordinata degan. Mana bu nuqta dedim, nuqta birinchi x olinadi. Har doim x birinchisi. X ga x lar qo'yib chiqishingiz kerak. Y ga y. Mana shu ishni men qo'yib chiqdim. Faqat nima qolib ketdi noma'lum. Ka, o'z kani so'rayapti. Tenglama, tushunarli? Minus 1 ning kvadrati nechchi? 1 kere ka nechchi? Oddiy ka degani tushundinglarmi? Buni ko'paytirsachi? Minus 4. Shu barobarni bu yoqdan emas, bu yoqda qo'ysa nima bo'ladi? Nechiga teng? Tushundinglarmi? Ka minus 7 teng 2 ga, tushunarli? Ka qo'shib qo'ysa bu yoqqa? 9. Bo'ldi, kani so'rayapti. Osonmi? X, Y qo'yib chiqib, kan topish kerak, tenglamani ishlab. Tushunali? Bo'ldi. Yana bittasi bor, o'zingizga qoldingiz. 22-nchi savolda aytyapti. Berilgan nuqtalardan foydalanib, shu nuqtadan o'tuvchi kvadrat tenglama, ya'ni kvadrat funksiyani tuzing deyapti. Kvadrat funksiya deganda, sen kvadrat tenglamani tushunib ol birinchi. Ax kvadrat plus bx plus c, shu tenglama, ya? Barobar 0 bo'lardi-ya? Bu nimaga teng? Esga tushdimi? Mashinaning ko'rinishda bo'lishi. Endi qaranglar. Mana bu nuqtalar shu funksiyani, sen qidirayotgan funksiyaniki deyapti-da. Bu degani x ga nima qo'yibdi? Y ga nima chiqadi? X ga 2 ni qo'y, y ga 7 chiqadi. X ga xohlasa minus 1 ni qo'y, faqat javob nima chiqadi bunda? Minus 8 chiqadi. Tushundinglarmi? Nechta noma'lum harflar bor x dan tashqari? A, B, C. 3 ta noma'lum mi? Nechta nuqta berilyapti? 3 ta. 1, 2, 3 ta nuqta. 3 ta qavs berilyapti. Yordamga tushunyapsizlar? Boshladik. X ga nima qo'yamiz? A ko'paytiruv 0 da, endi necha bo'ladi shu? Shuni 0 qilib ketgan hamma tushundimi? 0 ni bunga ham qo'ysam nima bo'ladi? Plus C ya. Barobarni bu yoqdan emas, bu yoqda ham zarari yo'q ekan, to'g'rimi? Nechiga teng ekan? Tushundinglarmi yo'q? Kimda savol bor? Birinchisi so'rab olinglar hozir. Ha, chunki 0 kere A 0, 0 kere B 0. Tushundinglarmi? Agar 2 3 bo'lganda 2 kere A 2 kere B bo'lardi agar. Tushunarlimi? Eshitaman. Yo'q, qaranglar. Mana x 0 ku, A 55 bo'lsa ham qizig'i 0 chiqaveradi baribir. Chunki 0 kere A 0 chiqishi aniqda, to'g'rimi? Tushundinglarmi? Bo'ldi. Unda o'zim uchun bilib qo'y, s nimaga teng unda? S ni minus 5 ligini yozib olganim. Birdaniga s chiqib qolgan, sezdinglarmi, sezmadinglarmi? Endi keyingi x topib keladi. X nechiga teng? 2 ni nimasi turib tepada? 4 a degani hamma tushundimi? 2 ni bu yoqqa ham olib kelaman, 2 kere b. 2 b. Plus nima turibdi? S. A s nechi? Minus 5 ni olib borib qo'ysam ishorasi nima bo'ladi baribir? Tushundinglarmi shu joyiga?
Barabar neçə qoyuş gerek? 25. Ey. Qatda bunaqa fikir gətməyiniz. Hop. B-nə 2-də B. Minus 5 bo'lgan uchun deylar mana bu joyga. Teng nimaga bo'ladi? 7 gami? Chunki y shuda. Chiroyli. Keyingis ikkinchi ish. Mana buni bar qo'yish kerak. Minus 1 dan olib kelsam, minus 1 ning kvadrati 1a deyish. Xo'p, 1a. Tushundinglar? Minus 1 dan olib kelsam, minus 1 kara b. Minus 1 b. Shunaqami? C nimaga teng yana? Minus 5. Minus 5. Barobar nimaga teng? Y'ga olib kelib qo'yapti joy minus 8. Tushundinglar? Birinchi sinni topib olish kerak ekan. Aytinglar, ikkinchi misol emasmi? Sinni topib bo'lmaydi-da hozir birdaniga. Xo'p, qaranglar. Yozaman. 4a minus e plus 2da b minus 5 10 ga qo'shib bo'lib o'tdi. 12 chiqadimi? 1a demi, oddiy a deyora endi. Teng. Minus plus bo'lib o'tsa yaqin nima bo'ladi? Minus 3 degan javob chiqdi. Hamma tushundimi? Kattasidan kichiga ayrilyapti. Sistema. Qaranglar. B'ni yo'qotish oson ekan, 2 ga ko'paytirib tursak bo'ladi. 4a plus 2da b teng 12 ga. 2da a minus 2da b teng sistema. Qo'shish kerakmi kelasini? 6da a. Qo'shsa qisqaradi. 12 qo'shilgan minus 6 nechchi bo'ladi? 6 qoladi ayrilib, to'g'rimi? A teng nimaga? 6 bo'lib 6 1 chiqdi. A chiqibdi-da bizda. Hamma tushunmadi chiqqan? A qo'limda bor. B'ni topishim kerak. Tepaga olib chiqsam bo'ladimi? Masalan, mana bunga. 1 minus B minus 3 mi? Minus B chapda qoldi, noma'lum. O'ng tarafga 1 o'tdi. Minus 3 minus 1 bo'lib. Minus B teng nimaga? Minus 4 ga. B teng minus 1 yubordim. İşara o'zgaradim, qaranglar, oddiy 4 chiqadi. Demak, yozaman, qaranglar. Chiroyli qilib, men yozaman. To'ldiramiz. Y barobar deysizlar oxirida. A b c topilgandan keyin qaranglar. A nimaga teng? 1 ko'paygan x kvadrat bo'ladi. Va tepaga a ga qo'ydim. B nimaga teng? Plus 4 x. Chunki b ni qo'yyapmiz, x qoladi, tushunarli? Plus c ku, c nimaga teng? Boya topdik, c minus 5. Bir lab tashlasam bo'ladi mana endi. Mana shunaqa ko'rinishda bo'lgan ekan funksiyamiz. Shuni to'ldirishni o'rganyapsizlar. Ana kvadrat tenglama tuzing degan savolga o'xshab ketadi. Shunaqa narsa. Tushunarlimi? Xo'p, sizlar hozir yana bitta misol ko'ramiz, shunga doir qarab turinglar. Kimdir uncha tushunmadi, hozir ochilib ketadi, xudo xolasi 4-chi misolda ancha tushunib oladi. Birinchisi nima ekan bizlar? X y'larmi? Bu x, bu y. X, y. X, Y. Kvadrat funksiyani tenglamasini yozish kerak, ko'rinishini. Har doim birinchi ish shu, boshqa iloji yo'q. Mana shu narsani qaranglar. Hozir nima bo'lgan? 3x kvadratni boshlanganmi yoki 15x kvadratmi bilasanmi desa, yo'q, bilmayman. Uning uchun A, B, C kerak, tushunyapsizlarmi? E'tiborda gapim. Endi qaranglar. X nechi qo'yib chiqyapti? 2 barobar nima chiqadi? Tushundinglar? Ketdik. X ga 2 ni qo'yyapman. 2 ning nimasi? To'g'ri, hamma tushundimi? Endi 10 ni olib kelib o'tirmagin, yana 2 ni olib kel x ni. 2 ta b. Plus nima? Barobar nima? 10. 10 ligini tushundinglarmi? Kim tushunmadi 10 ligini? Hamma tushundimi 10 ligini? Yaxshi tushundingmi? Xo'p, keyingisi. Endi nimani yana qaranglar hozir, c ni topsa bo'ladimi birdaniga? Boya bir omadimiz kelib qoldi birinchi misolda. Tushunarlimi? Xo'p, endi keyingisi. Minus topamiz. Minus 2 ning kvadrati 4 bo'lib ketadi. Plus 4, to'g'rimi? Minus 2 kara b. Minus 2 da b. Qo'shuv nima yana? Barobar nimaga teng? 26. Keyingisi x ni topardim. X nimaga teng uchinchi safar? 1 ning kvadrati 1 a, ma'qulmi? 1 kara b. 1 b. Plus c javob nechiga teng? Mana 3tali misol. 3tali sistemani ishlayotganda o'rganganmisizlar bilan 2ta 2ta qilib ishlashdi. Esingizda bormi oddiy sistema 3ta 2ta 2ta qilib ishlardik. Men aytaman. Keyin mana bu 2tani sheriga qila qolay. 4a plus 2ta b plus c tepa bilan masalan. Ikkinchi qator 4a minus 2ta b plus c barobar 26 ni.
Sistema nima qilsa nima yo'qoladi? Birinchidan ayirsa, A'lar, C'lar yo'q ketar ekan, qaranglar, birdaniga. Tushunarlimi? Nima qildik sistemani? To'ra ayiru to'ra. 0 mi? 2 ta b minus minus 2 b. To'r baligini kimchalik tushunmadi, unchalik. Xo'sh, hamma tushundim? Barobar. C'l yo'qolgan tushundinglarmi? 10 ayru 26. Kichikdan kattasi ayrilyapti. O'rta ko'paytirish b teng bo'lish og'zaki minus 4. Tushundinglarmi? Bo'ldi, b chiqdi. Endi bizga nima kerak? A va C kerak. Endi qaraylik. Sizlarga birinchi savol. Hozir, hozir. Birinchi bilan ikkinchisini sherik qilding-ku? Savol. 2 bilan 3ni ham sherik qilsa bo'ladimi, bo'lmaydimi? Masalan-da. Haqing bormi o'zi? Yozaman, qara. To'ra minus 2'de b deyişim kereyim edin. Şimdi b'ye ab çıkıp koyuyor elik. Minus 4 kere minus 2. Plus 8. Şunu değilim şu cahaya. Plus değil mi? Bana haber değil mi? 26. Kengisi. Minus b'ni haber koyduğum. Üçüncü sene bir şey yazmak istedim. Bitti a. Bana kengisi yazıyor hep ben. Şimdi b'ni bir dakika haber koyuyoruz. 1 kere minus 4. Minus 4. Plus değil mi? Teng nimaga? Kigam sistema. Xohlasang, bunaqa yozib ol. To'ra plus c yonma-yon olib kelib olib, s deb 8 deb qolib, minus qilib, 20 necha qoladi? 10. 8. 26 dan 8 ayrildi. Oddiy a xullas, bir a demaymiz endi. Plus c bu yoqqa olib o'tdim 4 ni qo'shuv qilib. 6. Mana sistema. Nima qilay? Ayirsam aniq c yo'qolib ketar ekan, to'ra ayro a. 3'a 0 olib ketdi. Ayramı bunu ya. 12. Orada ko'paytirish. Cevabı 4. Hop, endi nima kerak bizga? C mi? Olib chiqib qo'ya qoling A'ga undan ko'ra. To'r qo'shu C teng nimaga? 6 ga. C teng minus qilib o'tsam 6 minus 4. Natija 2. Demek A, B, C yasaldi. Mana bu ko'rinishim tayyor bo'ldi degan yozaman qaraylik. Y barobar. A ni o'rniga nechchi boradi? Qani edi? 4 x nima? Kvadrat bo'lgan ekan boshi. Boya 3x kvadrat, 15x kvadrat degandingiz sizlar bilan. 4x kvadrat bo'lgan ekan boshi. B nimaga teng? Minus 4 kere x. Minus 4 x bo'lgan ekan undan keyingiz. C chi? Qo'shuv 2 ko'rinishdagi tenglik funksiya bo'lgan ekan. Sizlar ham shunaqa yasashingiz kerak. Tushunarli. Yaxshi. Vazifa. Birdan 9 gacha to'liq ishlaysizlar. Birdan 9 gacha va 10 ni 3 kengisi. Undan kengisi 27. Bo'ldi. Demek dersimiz shu yerda yakunlasak bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Demek 27-chi savolga e'tibor berasizlar, 27-da qaranglar. Mana shu berilgan nuqtalardan o'tuvchi parabolani tenglamasini tushunishimiz kerak va uni uchini so'rayapti. Uchini alohida gaplashamiz. Biz bugun sizlar bilan faqat masni ko'ryapmiz, tenglamani tuzishni o'rayapmiz xolos. Uchini alohida gaplashamiz, kelishdingiz? Har sizlar bilan. Demek e'tibor beringlar. Ko'rinish qanaqa edi? Y teng ax kvadrat plus bx plus c ko'rinishda bo'ladimi? Tenglamamiz ko'rinishi. Endi mana birinchisi nimani berardi bizga? X, ikkinchisi y. X, y. X, y. Shuni qo'yib chiqishimiz kerak, to'g'rimi? X ni qo'ygan paytdan 1 ning kvadrati x ga 1 bo'ladi-da oddiy a qoladi. 1 ni 1 kere b si oddiy b plus c barobar javobi 4. Bu tarafga yozdim, tushunarli? Keyingisi x 2 ni qo'ysam 2 ning kvadrati 4 a. 2 ni qo'ysam 2'de b plus c cevabı 3 ekan. Kengisi x'ga 4'da koysam 4'da kvadrat 16. 4'da koysam 4'da b plus c cevabı yana 7 ekan. Mana 3'talik sistem. Hop, 3'te sistemani qarayli. 2'de 2'de qilib ishlaymiz. Birinchi mana bu 2'den ishlayman. Tepa bilan past. Va uni ayirib yuborsam c yo'qoladi. Pastdan tepani ayiraman. 4a ayru a 3a. 2 tabi ayru b
Bitta b qoladi, to'g'rimi? C ayro C 0, 3 dan 4 dan ayirsa minus 1. Tushunarli? Oybek, tushundim. Kengisiga qara. Mana bu ikkitani sherik qilaman. Ikkinchi bilan uchinchi qatori. Uni ham nima qilaman? Ayiraman. Undan nima yo'qoladi? C. Ya'ni ikkalasidan ham C ni yo'qotayapman har safar. Ayirsam pastdan tepani. Nechta? 12 ta. A. Bundan buni ayirsam 2 ta B. Bundan buni ayirsam 4 C'li qoldi. 2 1 bilan 2 dan chiqqan javob mana. 2 bilan 3 dan chiqqan javob mana. İkkala sherik bo'ladi. Tushundinglarmi? Mana biz bilgan standart sistem. 1 ni yo'qotish osonroq. 2 ga ko'paytir, nima qilamiz? Ayiramiz. 6 ta A plus 2 ta B teng nimaga? Minus 2 ga. Keyingisi 12 ta A plus 2 ta B teng 4 ga. Sistemi ayirdik. Pastdan tepani. Ayırsam 6 ta. Ayırsam 0. Dikkat qiling. 4. Ayru minus 2. Plus olib ketadi mi? 6. A teng nimaga? 6 bo'li 6 javobi 1. A chiqdi. Tushunarlimi? Endi borib qo'yib nimani topamiz? Mana 3 kere 1 3 bo'ladi, to'g'rimi? B teng minus 1 ga. 3 ni o'ng tarafga minus qilib o'tsam, minus 1 minus 3 minus 4. B ham chiqdimi? Eng boshiga olib chiqaman. A 1. Minus 4 borsa ishorasiga ta'sir qilib minus 4 bo'lib ketadi. Plus C javobi 4. Mana bu nechta chiqadi? Minus 3 10 ga qo'shuv bo'lib o'tsa, 4 qo'shuv 3 bo'ladimi? Javobi 7 ekan. A B C tayyormi? Unda ko'rinish ham tayyor. Y barobar. A koeffitsiyentimiz nimaga teng? 1 ga tengmi? Shunchaki x kvadrat. B yimiz minus 4x bo'lgan ekan. C yimiz qo'shuv 7 bo'lgan ekan. Mana shu ko'rinishni tenglama tushunishni o'rganyapsiz sizlar bilan. Bizdan parabola 3 ni toping deyapti aslida. 3 deganda x0, y hali o'tmaganmiz sizlar bilan. Shunchaki faqat tenglama tushunishni o'rganyapsiz sizlar bilan. Uchini alohida keyin gaplashamiz, tushunarli? Bo'ladi. Balanddan boshlab pastdan ayirib ketdingiz. Aslida farqi yo'q, qarajasur. 4 dan a dan 4 ayirsa minus 3 chiqardi-da, xolos. Minusli javoblar chiqardi, noqulay hisob kitobga, tushunarli? O'shaning uchun pastdan deb aytaman. Ha. Lekin bir narsani bilinglar. Masalan, bunday qarab turib 4a dan buni ayirib, a dan 2 bini ayirmaylik, kelishdingiz? To'liq pastdan tepani ayirsa bo'ladi, yoki tepadan past, birdaniga, bir xil qilib, tushunarli? Almashtirib yurmanglar, kelmaganlar. Bo'ldim, savol yo'q bunisida. Tushunarli bo'ldim. Keyingisi, 3-chi savolda. Xo'p. Bu ham xuddi shu. Yana tenglama tuzishimiz kerak, faqat raqami kattalashgan. Y teng ax kvadrat plus bx plus c degan funksiyani ko'rinishini topish kerak birinchi o'rinda. Birinchisi doimiylik x, ikkinchisi nima? Y. X ga qo'ysam x kvadrati 16 ta a. X ga qo'ysam 4 4 kere b plus nima c. Javobi nechchi? 31 y'imiz. Tushundinglarmi? Tanishmi bu ham? Keyingisi x nimaga teng? Minus 1 ning kvadrati. Oddiy 1 a degan, to'g'rimi? Minus 1 da olib kelsam, ishora ta'sir qilib minus b chiqadi. Plus c javobi minus 4. Keyingisi 23 keladi endi u. 23 ning kvadrati deyman, tushunyapsizlar? Nechchi bo'ladi? 529 bo'ladi. A 23 bu yoqqa kelsa, 23 ta b plus c barobar 620 ga. Mana shu tizim. Xuddi boyagini har safar s kalit, qaranglar, s ni yo'qotsa bo'ladi doim. Birinchi ikkitasini hisoblab olaman. Ayirishim aniq, chunki s yo'qoladi har doim. Tepadan past ayirish oson, qara oyba endi. 15. Ayirsam 15 ta bo'ladim. 4b ayro 2 ta minus plus olib ketadim. 5. 5b. Xo'p, ayirsam 0. Buni ayirsam 2 ta minus plus olib ketib 30. 5. Qolganlar tushunyaptimi? Xo'p, endi qaranglar. Buni gali keldi. Mana bu ikkitani hisoblamoqchiman. Nima ish qilamiz? Buni ham ayiramizmi? Pastdan tepani ayira qolay-a. Katta sondan kichkinasini. 528 ta a. Ayirsak 23 plus 24 chiqadi ayirsa. 24 b barobar. Bu 0. Ayirsam 2 ta minus plus 624. Oho. Mana ikkita chiqqan javoblar birga sistema qildim, qaranglar mana. Xuddi boyagindek. Xo'p, endi nima ish qilamiz, qaranglar. Nimani yo'qotish oson?
Ben. Fakat bize ki doğrusu hop deseyle hazır mən. Mənim 24 bölən 5 ki xud da umumi məhraç bergenli haz mesela 100'ü 20 təlləşim gerildi mesela. Bunge 24 ni, bunge 5'li kopya etir, cüdayam kətli işlənim nəşləşim gerildi haz. Şimdi karayla ikinci variant vardı. Ha. Doğru, ikinci variant var karayla. Yani mana şu halatda birden ya hazır umumi məhraç veririz biraz qiyin bu qalat edi. Esiyle de bosa, tenginleme işleyen payetlerimizde bir xil qatorda hisobla bir xil songa bo'linsa yaxshi agar imkoniyat bo'lsa degandek esingizda. İmkoniyat bor nechaga qisqaradi tepa qator? To'liq. 5 ga bo'lish imkoniyati bor. 5 ga bo'lsam 3 ta a, 5 ga bo'lsam oddiy b, 5 ga bo'lsam nechchi bo'ladi? 5. 7, tushunarli? Mana bu qator nechchiga bo'linadi hammasi? 24 ga bo'linadigan son hammasi? Mana deysiz. 24 ga bo'lsa nechchi qoladi bu yoqda? 20. 22 qolar ekan. A 24 ga bo'lsam B 24 ga bo'lsam 26 mana chiroyli son bo'lib qoldi mana endi. Ma'qulmi? Endi qaranglar. Kimdir mana buni 5 ga bo'lish kelyapti-ku, lekin o'sha payt 24 fikri kelmayapti, lekin bunday qarab 2 ga yoki 4 ga bo'lish fikri bo'lardi desa, yaxshi, 2 ga bo'ladi. Qarasa yana 2 ga bo'linadigan son. Yana bo'ladi ixchamlikda. Toki yana qotib qolguncha-da. Ana kasrlar qisqarmay qolguncha olib borardinglar-ku. Buni shuna qorsa bo'ladi. Chunki tenglamada aytganmiz, qisqartirib olish mumkin deb. Ana endi ayirish oson bo'lib qoldi, bir ayni yo'qotamiz. Tagidan tepani, pastdan tepani. 19 da ayirsak 0. Ayirsak buni 19. Mana a nimaga teng ekan? 19 bo'l 19 javob 1 bo'lgan ekan. Ma'qulmi? Bir dan olib chiqib qo'yamiz mana bu tepaga. 3 kere 1. 3 plus 1 teng 7 ga. 3 ni minus qilib o'tsam, javobi 4. Tushundinglarmi? Xo'p, keyingisi A B bor. Eng tepaga olib chiqsam, men ikkinchi qatorga olib chiqsam bo'ladimi osonroq? Bir kere A, ya'ni A imiz oddiy 1 mi? B imiz nimaga teng? 4 ga borsa minus 4, plus C imiz oddiy C. Minus 4 mi yo'qda? Mana bu joy minus 3. C barobar minus 4 turibdi. Minus 3 imiz 10 ga plus 3 bo'lib o'tdi. C teng nimaga? Bo'ldi yozamiz. Y barobar A imiz 1 ga olsam 1x kvadrat deyish sal noqulay. X kvadrat. 4 da obarsam 4'te x. C'imiz minus 1 obarsam tasir kılıp minus 1 degen korunuştaki cevap çıkardı. Çınar Leyman. Yetibar yaptı mı? Kimde savol var? Sistem geçkinizde var. Tepeden pasi yorat, pasın tepeye geldi. Hop kare. Cansur münakayıp. İlacı var ki. Oza aslında ben daim tepeden yarışı tavsiye kıyım aldım. Çünkü o şefayı doğru şuna kıyım koyun et. Bu genki tepede iki atı bu gen. Mesela kare. E'tibor beribdir. Tish qilamiz. Ke? Tepadan pastga ayirib o'rgataman. 3 dan 22 ni ayir, nechchi bo'ladi? Minus 19 a. Tushundingmi? Buni ayirsa 0 bo'ladimi, Jasur? 7 dan 26 ni ayir. Minus 10 9 tushundingmi? Minus 19 ni bo'l. Minus 19 bo'lingan minus 19. Ikkita javob bir xil chiqyaptimi yo'q? Bir xil chiqyapti, kelasi ko'ryapsan? Bir xil chiqaradi, faqat mana bu yutug'imiz nima bo'ldi? Mana bu chiroyli. Musbat sonlar bilan ishlayapmiz. Xulosa, sistemani xohlasang, tepadan pastga ayirib hisobla yoki pastdan tepani. Senga qaysi biri qulay, o'zi qaysi biri ishlatish kerak aslida desa qara. Maslahat, oddiy maslahat. Ayirsang, mana bu sonlarning musbat chiqqan chiroyliroq bo'ladi. Tushunyapsanmi gapim? Faqat tepadan ayir degan qoida yo'q-da. Pastdan tepani ayirsang bo'ladi, tushunyapsanmi? Faqat qara pastdan tepani ayirib boyatganimdek, tepadan pastga ayirmagin, pastga almashib yurmagin. Boy aytdim, doim pastdan tepani ayirib chiq oxirgacha yoki tepadan past hammasini ayirib ol birinchi. Hammasi bir xil bo'lishi kerak, tushundingmi? Qaray, kelasang bir xil chiqyapti javob. Faqat bu minus bilan ishlayapman bunda. Uchinchisidan birinchisini ayirsang bo'ladimi? Bemalol bo'ladi. Ya'ni biz har safar naqa deyapman. To'g'risi, tartib osonda, mana bu ikkitani bu ikkitani qilish osonroq, to'g'risi. Masalan kimdir? Mana bu ikkitadan C'ni ayirib olyapti. Qaraylik kelasini, to'g'ri yo'qolyapti siz. 1 bilan 3 sherik qilsa ham C yo'qolarmidi? Yo'qoladimi 1 bilan 3 sherik qilsa? Uni ham ayirib yo'qotsa bo'ladi. Lekin biz doim bitta qolib qo'yapmiz, shu birinchi, ikkinchi, uchinchi, o'rtani umumiy qo'yapmiz hammasi bor. U ham chiqaveradi, tushunarli? Xo'p, keyingisi. Mana x sheriklarimiz ketma-ket y teng ax kvadrat. Buni ham xuddi tushunishimiz kerak. bx plus c. Mana tenglama ko'rinish mana shunaqa bo'ladi. X ga 1 ni qo'ysam, 1 kvadrat 1 oddiy a'ni o'z qoladi.
Bir de bunu yapacağız. Plus b plus s beraber ne çıkadı? Y'imiz bir. Çınarlıyım. X ne getireyim? 2'nin kvadratı. Doğru. 2 ne yapacağız? 2 kere b plus s cevabı 0. Kengisi. Minus 1 de yapacağız bir dakika. Minus 1'de kvadratı. Oddiy 1a. Minus 1'de yapacağız. Tasir kılıp minus b. Plus s daim gidik beraber 3. Mana sistemi ve yana 2 tane şeriye kılıç başladı. Ne kılamız? Ayırsak kore yapız. Daim nümayı okularken. Cansur nümadan nümadan ayırı. Tepeden mi pastan mı? Ha pastan. Karayın bana mı? Karayın. Tor a'dan bunu ayır. 3'e koladı mı? Ya qaraylar, men hozir ana qolipdan chiqmayapman. Doim 1 2 ni 2 3 chiqib ketyapman. Tushuntirish uchun. Chunki buzmayapman shartni, to'g'risi. Chunki chalkashmaylik deyapman, qaraylar. Ayirsa a qoladimi? Bu narsa nima qoladi? B. Bo'ldimi? Plus oddiy b qoladi. Bular 0, 0 dan 1 dan ayirsachi? Minus 1. 0 dan 1 ayirlayapti. Kichkinadan kattasini, to'g'rimi? Endi qaraylar. Ikkinchi tushunchani sherik qilyapman. Uni ham ayiraman deyapman. Tor a ayiru a. 3 tami? 2'de b ayrı minus b. Plus yok getip işte b. Sele yok oldu. 0 ayrı 3. Bana sistemi. Bana şu yenge çıkan iki de katarım ne? Koşayım mı ayırayım mı akıllı? Tabi ayır seni yok alıp getirdi. Ali yok aladı mı bırakınlar seni? 0 yok getirdi mi? B'den ayrımız 2 bönü. 3 bönü. Minus 2'de b. Minus 1. Ayru minus 3. Minus 2 de b deyin. Ne demek 2 de minus plus yok getirdim. Ne çıkardı? 2 çıkardı. Kattasın şurası. B deyin ne demek? 2 bölünge minus 2. Netice? B çıktı minus 1. Abarıp koysam. Hop, hayır, hayır. Tepe, ben bu katarımız. Deylik. Bunu yap yap koysam. 3'te a. Minus 1 yok getirdi. Ten minus 1 gem. 3'te a teng minus 1 bir kutsa 0 buladım. Yani minus 1 plus 1 kareyle. Ne çıkardı? 3 a teng ayrılıp getip plus minus 1 ile kısgarı 0 kaladı. A teng 0 taksım 3 ge yani 0 ge. Makul mu? Şimdi s ne geldi geri? S beraber. Tepe yapıp çıkalımız. A, B, C 1 çıkış gereği miydi? A'yımız 0 plus B'yımız minus bir. Plus s cevabı ne çıkış gerek? 0'da faydası taşa varsa yan boladı. Minus 1 bir kut. 1 plus 1. 2 boladı mı? Yazayımız kareyle. Y beraber. A ne çıkı bakın ege? 0. X kvadratı a çüşüp koyup. 0 boyaptı. 0 da barıp koysa. 0 kere x kvadrat mı bulun? Mana bu joy 0 bulup gitken şunu yapsın ama. 0 da barsam 0 kere. 1 kere x mas da mı? 0 kere. Çüşüp kaldı da. Bunu götük ettim. Benim abone. Bana 0 kere x kvadratı yok. 0. Hop. Minus 1 kere x minus x buladım. Plus sayımız 2 mi? Bu çıkansa y kanaka bu gene korunuşu. Minus x plus 2 diyen korunuş bu geneken bu ifade. Kvadrat funksiyonu bu geneken. Çizikli funksiyonu bu geneken. Doğru sayıda ama az aldın etiketi. Bizi savallarımızda teklemen tüzüğün demeken 3'ünü sorarken. Mana bularda hozir bunaqa javob yo kitoblar orqa tarafi ochadigan bo'lsangiz, sizlardan shunchaki 3 ni so'ragan. Men xoslik tenglama tushishni o'rgatyapman. 3 ni topish muammo emas. Unga alohida formula o'rgataman keyinroq faqat yerishdigan. Xos funksiya tushishni o'rganyapsiz sizlar bilan. Demak, funksiya kvadrat funksiya ko'rinishida bo'lmagan, chiziqli funksiya bo'lgan. Ya'ni chiziqli funksiyamiz, to'g'ri chiziq grafigimiz mana shu nuqtadan o'tib ketarganda. Tushuntirish uchun aytayim, sizlar bitta narsani qarab turinglar. Harakat qilaman tushuntirishga. Qarang. 1 degani x 1 bo'lgan. Y nima bo'lgan? 1 mi? Mana bu nuqta bo'lgan. Tushunyapsizmi birinchisi? Kengisi 2 0 deyap. X 2 y chi? 1 bo'lsa bu yoq mana bu 2 bo'lgan. Y 0 degan mana bu joyim y o'qidi. Mana bu 0 bilan 2 kelgan payt aytganman sizlarga. Faqat 2 bilan hisob kitob qilasizlar. 0 ni hisobga olmaymiz deb o'rgatganman sizlarga. X nimaga teng? Minus 1. Minus 1 chap tarafda bo'ladimi? Y 3 deyapti. 1 2 3. Mana bu joyni birlashtirsak. Mana shu nuqtalarni o'tish parabola tiz berdi-ya. Parabola bilamiz qanaqa bo'ladi ko'rinish. Parabola qanaqa shaklda bo'ladi? Bunday bo'ladi, to'g'rimi?
Yoki mana bu shaklda bular parabola teskari pastga deb qaragan bo'ladi. Har xil variantlari bor. Ya'ni y teng bo'ladi-ku ko'rinish. A mana bu nuqta teng sif faqatgina to'g'ri tizim funksiyasi bo'lgan ekan. Tushunyapsizmi? Savol. Esingizda bo'lsa agar. Qanaqa funksiya sizga funksiya? Kamayuvchimi? Kamayuvchi funksiyani x ni oldim, minus bo'ladi, plus bo'ladi. Mana o'sha minusi. Ko'ryapsizmi? Mana bu 2 ga qarab nima derdik biz? Y yo'qni qayerdan kelsa derdik? 2 danmi? Nechidan kesyapti? Qaranglar o'rtada. 2 mi? Shuni topibmiz biz aslida. Tushunyapsizmi? Parabola bo'lmagan ekan u. Ya'ni bizda savollarda kitoblarimizda uchini topib ber, uchini topib ber deyapti. Hali uchini alohida o'rgataman deyapman sizlarga, lekin mana buni uchi mavjud emasda. Parabola uchi degan mana egilgan, singan joyi bor, mana bu joyini aytiladi. Uni alohida gaplashamiz. Kelishdingiz? Yaxshi tushunarlimi? Demak, men shunchaki ma'lumot o'rnini aytib ketdim sizlarga, xolos. Ya'ni biz mana bunaqa narsa topdik. Bular parabola edi deb aytib ketyapman, xolos. Muhimi, sistema ishlashni va o'rniga joylashtirish tushunyapsizmi? Bizga shu yetarli. Tushunarli? Yaxshi yozib olamiz.